Xo'p, akalar, yana bizda заказ bor. 5 ga 4dan. Faqat bu uyni tomiga, uchastkani tomiga lo'mbozga mo'ljallab qilinyapti. Mana, akalar, tayyor стропил. To'sin tashlab boshqa qilinmaydi. Shuni olib borib qo'yiladi, lo'mbozi qilinadi. Tunukani qotiriladi. 5 ga 4dan bu. Bu tarafda ham qilinyapti. Eko bitta joyga, Andijonga. 5 ga 4dan qalinligi 2,2 sm bo'ladi. Qalinligi. Bularimiz 1 metr narxi 135 ming so'mdan chiqadi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar, akalar, chiroyli qilib beramiz.